Ayni damda 555 dorixonada, Qizilqita dorixona oldida, jadval oldiga keldim, do'stlar. Ana bu yerga finalga Argentina chiqadi deb yozib qo'yyapman. Argentina. Argentina. Bu taxmin emas. Chunki Simpsonlar multfilmida 2026 da Argentina yutadi deganda, siz nima deb o'ylaysiz? Hozir final chiqqan, final, chorak yarim finalga Fransiya chiqdi. Nima deb o'ylaysiz? Argentina bilan finalda qaysi komanda to'qnashadi? Fransiyami, Norvegiyami, Angliyami? Shvetsariyaga ishonmayman lekin, bilmadim Shvetsariyaga. Fransiya, Fransiya. Hozir Fransiya Marokashni yengdi. Ispaniya bilan Belgiya bugun o'yini bor kechasi. Norvegiya, Angliya 7daga 7da, ertaga zo'r o'yin bo'ladi. 2 soat 2da, 2tadan keyin. Keyin mana Argentina, Shvetsariya. Argentina, Shvetsariya yengadi mana. Argentina men belgilab qo'ydim. Argentina yengib bu yoqqa ham chiqadi, bu yoqqa ham chiqadi. И kerak bo'lsa g'olib ham bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz? Qaysiz bu yilgi chempionatda qaysi komandaga болельщик lik qilyapsiz? Kommentda fikringizni yozib keting, do'stlar. Sizning fikringiz men uchun qiziq.